Bachalar, mana ko'ringlar, mana bu yer Tojikiston. Nomi Xudo, ko'p ish, ko'p, behi beandoza. Ey, o'shanda balalar, ko'rasizlar, hammasi soxtimonni ishi. Man mana shu Zaytun Karimini hisobiga keldim. Hisobi ko'p, bir yaxshi. Agar ishlayman desangizlar, oqqan mana shu Tojikistonga soxtimon ishi behi beandoza ko'p. Har kimki kelmoq xohlaydi, mana shu Zaytun Karimni hisobiga kelsin, shuni hisobi behi beandoza pok. Ishlayman desangizlar, mana shu yerda behi ish ko'p. Oyiga 400-500 dollar, hatto ustoniki qarib 1000 dollarga ham tushadi.